O'zgargansan deyishdi. Hech kim aytmadi, ishonchingni sindirdik, yuraging bilan o'ynashdik, ko'ngil tuyg'ularingni oyoq osti qildik, sendan yetarlicha o'zimizni manfaatlarimiz yo'lida foydalandik va oxirida seni hech kimga ishonmaydigan darajaga olib kelib qo'ydik deyishmadi. Faqatgina o'zgargansan deyishdi. Ha, o'zgarganman. Aynan sizga o'xshaganlar uchun o'zgarganman. O'zgargansan deyishdi. Hech kim aytmadi, ishonchingni sindirdik, yuraging bilan o'ynashdik, ko'ngil tuyg'ularingni oyoq osti qildik, sendan yetarlicha o'zimizni manfaatlarimiz yo'lida foydalandik va oxirida seni hech kimga ishonmaydigan darajaga olib kelib qo'ydik deyishmadi. Faqatgina o'zgargansan deyishdi. Hech kim aytmadi, ishonchingni sindirdik, yuraging bilan o'ynashdik, ko'ngil tuyg'ularingni oyoq osti qildik, sendan yetarlicha o'zimizni manfaatlarimiz yo'lida foydalandik va oxirida seni hech kimga ishonmaydigan darajaga olib kelib qo'ydik deyishmadi. Faqatgina o'zgargansan deyishdi. Ha, o'zgarganman. Aynan sizga o'xshaganlar uchun o'zgarganman. O'zgargansan deyishdi. Hech kim aytmadi, ishonchingni sindirdik, yuraging bilan o'ynashdik, ko'ngil tuyg'ularingni oyoq osti qildik, sendan yetarlicha o'zimizni manfaatlarimiz yo'lida foydalandik va oxirida seni hech kimga ishonmaydigan darajaga olib kelib qo'ydik deyishmadi. Faqatgina